Hatto man adashmasam, man o'lmavdimmi, aytmoqchi. Man qayerdaman, jigarlar? Man bu, man o'zim qayerdaligimni ham bilmayman. Man nima qilganman? O'zim uchun o'zim yashayman. Man o'zimni o'ldirgim kelyapti. Man o'zimni o'ldirishim kerak. Man sevmasdan o'sha Ibrohimni sevdi. Man esa Sarhad bo'lib turib, Sarhad ismli bo'lib turib ham hech nima qila olmadim. Qizimni shunchaki berib qo'ydim. O'zim o'zimni o'ldiraman. O'zimni o'zim o'ldirishga qasam ichib aytaman. O'zimni o'zim o'ldiraman. Madina uchun hammasi. Madina uchun. Men o'zimni o'zim o'ldirishga so'z beraman. Madina uchun hammasi. Madina, meni tashlab ketding. Sani uchun o'zimni o'ldiryapman. Akalar, Sayortdagi sevgi 5-qismi ham tugadi, chunki bu oxirgi qism edi. Tak, bu 5-qism bo'lsa, 6-, 7-, 8-qismlar chiqmaydi, chunki Sayortdagi sevgi oxirgi qismi ham topildi, yakunlandi. Endi biz boshqa mavzuga o'tib, boshqa videolar chiqaramiz. Hammaga xayr. O'z layklaringizni bosib, sразу kanalga obuna bo'linglar. Hammaga kattakon rahmat.